Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Qo'qon shahari ichidagi Marvarid magazin Dang'aradan kirib kelishingizda shunday o'ng qo'lingizda mana moshinachalarimiz turibdi. Moshinachalarimizga juda ham katta chegirma, aksiyalar qo'yib olib, vodiy ichida доставка lari bilan qilib beramiz. To'liq zaryadda 140 kilometrgacha yuradi. Motorollar nima deyapti? O, pol kabina so'raganlarga, bir tonnali samosval so'raganlarga ham samosval motorollarimizni olib chiqib qo'yganmiz. Ko'rishlaringizki, Largo kompaniyasi bilan ham shartnomamizni nima qildik. Xudo xohlasa, 500 kilolik, bir tonnali motorollar olib chiqib qo'yganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Eng qizig'i, bilasizlarmi, ko'zlaringni katta ochib ko'ringlar, kabinkalarimiz chiqdi. Mana qarang, ajoyib narxlarda ajoyib kabinkalarimiz sotuvlarga chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bir tonnali kabinkalar, Bodo kompaniyasi bari номер один motorollar turish, JMP, mana turishlariniki, Cavallo, hammasidan qanaqa xohlagan firmalaringni sizlarga muhayyo qilamiz. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, bizni kuzatib boringlar, biz yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz. Qo'qon shaharni ichidan kirib kelishingizda mana shunday katta magazinlar. Mana oldin bu magazinimiz Bodo kompaniyasiga qarashli bo'lgan, hozirgi paytda oziq ovqat qilib qo'ydik. Yonlarida Zafarom и bazasi, mana Bodoni eng katta bazasi mana shu yerda bo'ladi, Qo'qon shaharni ichida. Mana 600 kilo bor, 500 kilo bor, 400 kilo so'raganlarga 400 kilolik olib chiqib qo'yganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana manzilni bilasizlar, aytib o'tdim. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Mana xudo xohlasa, yangiliklarimiz juda ham ko'p, serob. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana eng qizig'i, vodiy ichida доставка si bilan 2000 dollar. Buni akkumulyatori гелевый. Turist so'ragan hoji ona, hoji aka, hoji ota onalarga so'raganlarga turistlarni olib chiqib qo'yganman. Mana juda ham ko'p yangilik, endi вообще bomba, bilasizlar. Past tashqariga olib chiqmadik, просто chang to'zon bo'lib ketgani uchun magazinni ichida turibdi. Mana xohlagan turlar endi bor. Mana 600 kilolik so'ragan JMP firmamizni original kabinkalaridan 600 kilolik. Buni eng qizig'i, bilasizlarmi, oldilari вообще zo'r ishlangan, ajoyib. Eng qizig'ini qarang, turishini qarang, опорный diskalik, oldilarida suvlarni sepadi oynaklariga. Buni qarang, nima deyapti, mana moshinachamiz nima deyapti. Eng qizig'i, yangilik, Bodo kompaniyasini 2026 yilda qaynoq yangiliklaridan bu. To'liq zaryadda 140 kilometr yuradi. Ajoyib a kinno. Hoji akalarni ajalini tindiringlar uni. Вообще bomba, uni qarang, vaydon turishini qarang, turishini. Тонировка lar qilib, otagami, onagami, ayolingizgami sovg'a qilsangiz bo'laveradi, apagami, ukagami, singilgami sovg'a qilsangiz ham bo'laveradi. Nima deyapti? Akkumulyator so'raganlarga, зарядный запчасть lar so'raganlarga и skuterlarimiz ham bor. Aksiya narxlarida, bomba narxlarda qilib qo'yganman. Bodo kompaniyasi doim, bilasizlar, birinchi o'rinda yuradi, yangilikni juda ko'p qiladi и qiziq qiziq narsalar qiladi. Mana.